Alaykum, hurmatli kichik biznes tadbirkor egalari. Sizlarga men hozir moliyani boshqarish va biznesni e, zamonaviy texnologiyalar orqali boshqarish tizimini o'rgatmoqchiman. Mana shu tizim sizning biznesingizni ham moliyasini ham biznes jarayonida to'liq boshqaradi. Bu yerda mijozlarning oqimini, mijozlarga ketadigan xarajat, har bitta xarajat detaligacha, har bitta mijozning ma'lumoti va omboringizdagi mahsulotlarni to'liq ko'rsatadi va o'shanda har bir xarajat tepada har birida ko'rinib turadi. Mana yerda tushum, xarajat, sof foyda, kassa, buyurtmalar, debitor qarzi hammasi ko'rinib turadi. Bo'lmasam boshlaymiz. Hozir biz ombordan boshlaymiz, chunki omborga mahsulot olib kelamiz. Men endi Pinalomboz biznesiga mosladim. Bu yerda gips mahsulotini kiritamiz. Qoplarda deylik 200 qop. Deylik tan narxi 17.900 so'mga tushdi. Izoh xohlagancha yozib qo'yasiz, endi nima qilgan bo'lsangiz saqlaysiz. Endi ikkinchi mahsulot demak sement. Deylik 20 qop sement olib qo'ydingiz omboringizga. Narxi 35-38 ming masalan. Endi buni ham saqladingiz. Endi parashok. Endi kilogrammda ham 25 kilolik qoplarda bo'lsa 25 kilo. 40 mingdan kilosi deylik. Endi hamma joyda har xil narx belgilangan. 25 kilo. Endi qoplamalar. Hammada har xil o'lchamda, mana 3 xil o'lcham. 2.40 ligidan o'sha plastina material deylik narxi hamma joyda har xil desa biz где-то 200 metr deylik olamiz, narxini 7 mingdan. Uni ham saqladik. Unga ham bari teproq ketadi, kichkina xarajat bo'lsa ham uni ham kiritib qo'yamiz. Deylik 20 ta quti 5 mingdan har bitta qutisi saqladik. Endi bizda to'liq ombor kiritilib, bizda 6.840.000 so'mlik omborimizda mahsulotimiz bor. Endi biz kassaga kiramiz. Kassaga o'sha summani mana kiritib qo'yishimiz kerak, chunki bizda summasiga biz o'sha pul to'lab olganimiz uchun bizga kassadan pul yetish kerak. 6.840.000 kiritib qo'yamiz. 6.840.000 so'm. Mana izohni yozib qo'yasiz, nima uchun kiritilgan deylik. Ombor xarajatlari yozib qo'ydik, saqladik. Endi mana bizda kassa 0 bo'ldi kassamiz. Mana 0. Operatsiya xarajatlari 6.840 ming. Endi biz nima qilamiz? Endi biz mijozdan boshlaymiz. Mijoz keldi. Masalan, Ahmadjon. Telefon raqamini yozamiz. Endi taxmin yozib qo'yamiz. 99 ketdi. Manzili. Deylik Farg'ona. Endi qancha moydan? 100 kvadrat metr. 100 kvadrat metrga qanchadan? 40 mingdan kvadrat metri. Izohga yozamiz. Deylik 5 santimetrlik. Hamma o'zinikidan kelib chiqib yozaveradi. Endi biz gips qancha ketadi deylik. Demak 5 santimetr deylik 40 qop. Narxi 17.900. Biz Sirdaryodan bo'lganim uchun bizda shu narx tushyapti. 5 qop sement ketadigan bo'lsa 38 ming. Parashok 1 kilo 200 ketadigan bo'lsa 40 ming. Endi kim ishlatishiga qarab keyin ular materiallar, kimda har xil material, deylik 240 enlik materiallarda где-то 50 metr ketdi deylik. 7 mingdan. Stepler o'qi deylik bir quti ketdi 5 ming. Endi biz buni o'sha mahsulot mijozga ketadigan xarajatlarni saqlab qo'ydik. Mana 5 ta material mahsulot saqlanadi. Endi sizda yana qo'shimcha xarajatlar bor. Deylik transport, yonilg'i, ovqat, shunga o'xshash har xil qo'shimchalar. Endi u mahsulotni mijozga olib borish uchun yo'l kira chiqadi miqdori. Bitta transportda deylik 200 minglik hamma o'zini mahsulotini yozadi. 200 minglik xarajat bor. Qo'shib qo'yasiz. Nima xarajat bo'lsa qo'shib ketaverasiz bu yerda. Endi xodimlaringiz. Endi nechta xodim ishlaydi? Deylik 2 ta xodim. Demak, Rustam
telefon nomerini yozasiz. Foiz bo'lsa foizlarda o'z xohlaganingiz. Foizda yo qat'iy summa yo kunlik. Endi deylik foizda. Bitta xodimingizga demak 30% beryapsiz. Mana. Xodim qo'shildi. Endi ikkinchi xodim. Anvarda ham telefon nomeri yoziladi. Bunda ham foizini. Deylik 30%. Ham o'zingiz xohishingiz. Qo'shasiz. Mana xodimlar saqlandi. Ikkita xodimga 30%. Endi siz buni mijoz kelgandan keyin hammasi hisob-kitob zaklatni olganingizdan keyin zaklatni ham yozsa bo'ladi. Endi kiritib o'tirman. Joriga o'tkazaman. Joriyda hamma xarajatlar hisob-kitob qilindi, hammasi bor. Endi orada ish jarayon ketyapti va siz o'sha ish jarayonida qanaqadir yana xarajatlar qildingiz. Qo'shib qo'yasiz. Masalan, deylik, ovqat. Qancha masalan? Ikkita odamga deylik, erta 100 ming. Kiritdingiz. Bu qancha xarajat bo'lsa kiritaverasiz, kiritib boraverasiz. Endi obyekt yakunlandi. Siz endi buni jurnalga o'tkazib qo'yasiz. Jurnalga kirdik. Mana bu jurnalda to'liq hamma xarajat, kimga qanday foyda, qanday xarajat qancha, necha foiz foyda olyapsiz, marjinalarimiz qancha ko'rsatildi. Bu endi Ahmadjonni obyekti bo'lganicha hali Ahmadjondan pul olmadingiz. Ahmadjon sizga 4 million berishga ish topshirdingiz, u sizga 4 million berdi. Siz esa tizimga kiritib yozib qo'yasiz. 4 million kiritib qo'yasiz. Mana tizim kirdi. Kassangizdagi hisob-kitob. Mana sizga 10 millionlik jami kirim bo'lgan. Chunki 6 million qancha omboringizda bordi, 4 million kirdi. 7 million qancha operatsion xarajat, taqsimot uchun esa 2 million 900. Kassa qolig'i 1 million 109 ming. Bu yerda Ahmadjonniki obyektlarniki mana Anvar bilan Rustamga qanchadan qilingan. Nima deydi? 30% dan ajratilgan. Ahmadjonning ob'yomidan kompaniyangizga men shunday bo'ldim, rahbar sifatida o'zimga oylik 10% ni ajratdim, 229 ming. Ahmadjonning obyektidan kompaniyaga, o'sha biznes kompaniyaga 687 ming fondga ajratildi. Bu bari xarajatlar hisoblanadi. Endi taqsimotga kirasiz va taqsimotdan bu yerda ishchilarga, kompaniyaga o'zingizga taqsim fond ajratganingizni kompaniyanikini fondga ajratib qo'yasiz. Bossangiz ajrat. Endi buni fondga kirsangiz bu yerda kompaniyangizni fondidagi mablag'lar, rivojlanishga qancha summa, zaxiraga qancha summa. Buni ham boshqarsa bo'ladi. Plus asosida kiritasiz, jo'natib yuborasiz. Qayerga pul ajratganingiz fonddan. Endi sizda omborda boya 200 qopmidi kamaydi, ajratdingiz. Mana yerda sun'iy intellekt sizni nazorat qiladi to'liq. Hamma jarayon qanday ketyapti? Masalan, xarajatlar kategoriyasi, foyda bari ko'rinib turadi sun'iy intellekt. Mana yerda yozib qo'yadi hamma ma'lumotlar. Обороtingiz ko'rinib turadi. Demak, sizda erkin pul, kassangizda pul, naqd pulingiz qancha? Muzlagan pul. Demak, bu ombordikini ko'rsatadi. Omborga kirsak, mana 5 million 531 minglik mahsulotimiz qolgan. O'shani ko'rsatib turadi. Bu fond. Sizning kompaniyangizning fondida qancha pul bor? Kutilayotgan qarz. Agar yana yangi mijoz bo'lsa, ba'zi ko'rsatib turadi. Shunday qilib, sizda to'liq ma'lumot bo'ladi. Mana sizga tushum 4 million bo'libdi. Xarajatlar 1 million 700 qancha? Hisob foyda 2 million 290 ming. Kassada 1 million 300 qancha pulingiz qolgan? Bitta mijozlik. Shunday qilib, sizda biznesingiz to'liq moliya nazoratga oladi. Tepada mana Json va Resort degan bo'lim bor. Buni bossangiz sizda o'sha ma'lumotlarni telefoningiz xotirasiga saqlab beradi. Agar buni kirsangiz, bu yerda to'liq ko'rinib turadi, nechta mijoz nima qilgan. Shunday qilib boshqasiz bo'ladi. Kimga agar shunaqa tizim kerak bo'lsa, o'zini biznesiga moslab qilib beramiz. Aloqaga chiqasiz.